Mana shu anguschamiz ham sotilgan. Bu ko'plar oqtarib yurgan anguschalardan-da bu. To'xtang. Ha, bo'lmasa bu yaxshi keldi. 350 kilo keldi. Mana shu anguschamiz ham sotiladi. Yaxshi keldi bu. Ha, shu degan. Bitta telefon nomeri Laziz sana. 97lik 97lik 942 942 41 44. 41 44. Mana shu nomerga telefon qilsalaringiz, mana shu anguschamiz ham sotilar ekan. 350 kilo keldi. Narxini o'zlaringiz kelishib olaverasizlar. 10 oylik navoq. 10 oylik hali. Hali bachcha-ku, aniq. 10 oylik novvoschamiz ekan. 82 82 82 117 کیلو. Sen parça birom dedi. Ha. Ha. Dasna kabali. 117 کیلو 816 کیلو. 816 kilo. 805 kilo bastı. 616 kilo. Açıdı böyle koy 800 bastı. Bu sot Haydi. Asta shoshmanglar. Bu sotiladi bu. Bu sotiladi. Bu tug'magan g'unojin bu. Laziz, bitta telefon nomeringizni ayting-da. 97lik 97lik 942 942 41 44. 41 44. Bu narx qanchalar? Qancha? Kami bor, kami bor. 45 million kam bor. Juda ham semiz ekan. Samarqand viloyati eski 3-roddomni oldi. Eski Andijon ko'cha. Lekin Navasda o'tib ketgan Bu janivor, Navosdan ham ziyod bo'lib ketgan. Navasdan ham ziyod. Navosdan ham ziyod. Endi telefonga mayda ko'rinishi mumkin-u. Ha, kallasi ham lekin videoga olsak ham bo'ladi. Ha, bu juda baquvvat ketgan. Mana shu nomerga telefon qilsangiz sotilar ekan mana shu. Qassob akalarimiz telefon qilsalar, sotilayotgani bor ekan. Bizni tarozi xizmatimiz 93 kod bilan 308 50 87. Samarqand bo'ylab yurib, tortib kelamiz uylaringizga borib.